Barchalarga assalomu alaykum, do'stlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Xo'sh, do'stlar, bugungi videomizda Darkest Days degan o'yinni o'ynab o'tamiz. Короче, нажмите, чтобы начать deyapti. Videoni boshlashdan oldin, akalar, bitta like va obunani bosib qo'yinglar va biz нажмите, чтобы начать ni bosib boshladik, короче. Так, ketdi, akalar, давай. Qani, ko'ramiz hozir qanaqa o'yin ekan bu. Так, menga aytishi bo'yicha bu informatsiya o'qidim. Endi bu zombilar haqidagi o'yin ekanda, o'shaning uchun endi ko'ramiz hozir. Opana, personaj tanlaymiz ekan. Opana, лицо. Так, hozir man soqolli kishi bo'lmaydimi? Yo'q. Bo'ladi mana bu волос. Волос, волос. Mana shu bo'ladi, akalar. Так, шляпа. Opana, шляпа nima kerak bor? O, Tom Shelby bo'lamiz. Man nemis Tom Shelby bo'lma, u yaxshi ekan. Так, o, kiyim. Так. Opana, PUBG. Так, брюки. Шортик mi? Yo'q, шортик bo'lmas ekan, olib keldi. Opana, bo'ldi. Oppa, kanal nomini yozib qo'yamiz, olib keldi. Kids bo'ldi. Ana. Создать имя, решить, короче. Имя уже существует. Так, bundoq qilib qo'yamiz unda. Ona. Имя не создано, потому что содержит запретное слово. Так, unda. Так, nima qilsak bo'ladi, akalar, bundoq qilsak. Opana. O'zing topinda shunday jonga tegding. To'xtanglar, bunday qilamiz. User. Marko, akalar. Marko. Opana, Marko. Kim yana? Kim bor? Nima bor? Marko Game. Opana. Не, потому что nima bala tariya o'zini ismini qo'yaveramiz. Короче, user bo'lib ketdi. Короче, endi boshladik. Так, hozir ko'ramiz qanaqa o'yin ekan. Birgalikda tomosha qilamiz, akalar. Uzoqlashmanglar, uzoqlashmanglar. Qanday o'yin ekan? Так, начало игра ketdi, akalar. Песочный ручей. Песочный ручей. Короче, mana bu cho'l ekan. Cho'lda boshlar ekanmiz. Hoppa. The zombie virus that plunged Ovozni humanity pasaytirib into qo'yinglar. despair was Zombilar. first discovered at a Florida resort. The infected O, hamma zombiga aylanib ketdi ekan. horrifying. Faqat biz omon qoldik. Attempted to stop the outbreak, but all Boshqalar o'lib ketdi. The wall in Sand Creek Endi biz bu yerda yashab qolish uchun kurashamiz. Survivors Internet ham o'chib ketgan ekan, aka. Так, internetlar ham yo'q. To establish communities and stay in Ha, contact. Kontak ham yo'q ekan, akalar. They began to adapt to a Ha, world zombilar hamma joyni bosib olyapti ekan. However, O'l, ana, ana, ana. not long after, Присутствует свою личность. Это размахивали без площади, захватывали. Hamma joyni, короче, zombilar bosib olyapti ekan, akalar. Так, у выживших, но куда они были бежали, ждали. Это было время тьмы и это история тех, кто выжил в этом тьме. Kim bu история kim tirik qolgani haqida ekan, короче. Так. Bo'pti. Qochyapti aka. Biz bizmiz, mana menman, akalar, men. O'tir, o'tir mashinaga. Chiq, chiq. What doing? Tez tez chiq deyapti. O'lmaysanmi? Maraz, tez tez chiq, iflas deyapti. Urib o'tib ketadi zombilar, akalar. Yo'q, Проклятие! Держитесь крепче! И aytmoqchi, akalar, keyingi o'yinimiz qaysi o'yin bo'lsin, shuni ham kommentda yozib ketinglar va bu o'yin yoqdimi sizlarga? Yoqqan bo'lsa ham kommentariyada bitta точка cha yozib ketsalar ham bo'laveradi. Yoqqanini o'zim bilib olaman. Так, oppa, kirib oldik, короче. Qani? Хотите изучить? Albatta изучить. Xo'p. Так. Так, gaplashish ekan. Так, o'tqiz. Bo'lishini bir balo, okey. Так, bu tez yugurish ekan, mana. Yo'q buni. Tez yuguramiz, orqasidan yugurish kerak ekan. Orqasidan yugurib borib bir balolar qilish kerak ekan. Charchar ekan ham bu marras. Bu otlayaptimi, nima qilyapti? Ha, bu yoqqa bor deyapti ekan, ha. Так, Jimmy Hancock. Безопасная зона. Так, поиск. Ha, loot qilsak bo'lar ekan. Выберите кнопку pick-up, mana. Sumka ham bor ekan bu yerda. Ekipirovka. Yo'q buni. Avtomatimiz bor endi, akalar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi qayoqqa? 20 metr. Voy, otorma, ey, qo'zing bo'lsa. Qanday o'qlaydi mana? Yugur orqasidan uni. Tak, cho'tka o'ynagan akalar. Eshikni och. Ha, используй дверь. Voy, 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 onangni. Shiring oyog'im. Mana akalar o'ldirdik. Bittama-bitta o'ldirdik. Tak, ko'ramiz, poisk. O, lotereya ham bos. Tak, bundoq bos. Buni bosamiz. Выстрел для... Опа! Домой. Uyimiz bor ekan akalar. Ha, ana uy o'ziga otma. Unga otma, jinni. Bir bala bo'ldi короче akalar. Qoch, qoch. U zombilar kelyapti. Like bosib qo'yinglar akalar. Tak. Patarapitis. Shoshil, shoshil deyapti. Hozir o'zimizni yugurtiradi bu. Я давно не видел дома. Ha, men anchadan beri uyimni ko'rmagandim deyapti. Hop. Gaplashyapti bu bilan. Tak. Эти зомби нас задержали. Так что я знаю, что уже поздно, но mayli. Так, qayerga boramiz endi? Akalar. Aha, ketdik. Uyga boramiz ekan. Ketdik biz, короче. Charchar ekan bu. Sakraydimi? Sakrar ekan, maytdan ketaveramiz. Tak. Juda qiziq ketyapti akalar. Sizlarga ham qiziq bo'lsa yozib qo'yinglar kommentga. Qiziq menga endi. Hoppa. Yo'q buni zombilar. Qoch. Voy, ko'pligini. O'qla, o'qla tez-tez. Yaxshi. Kim qoldi? Tepada qolib ketdi. Uch shuni marrazdi. Yaxshi, bezopasniy zona. Linda, Linda. Yaxshi, akalar, dahshat. O'yin yoqyapti menga. Ikkinchi o'yin bo'ldik. Так, Линды, похоже, здесь. Нет, я подумал, что она пришла сюда, как поменяла Сент-Крик. Ha, men Linda aytdi menga Sent-Krikka kiruvdim, o'shanga kirsa kerak degandim deydi. Так, Mark Prince, пройдитесь в магазин, кто вы? Так, купить. Паре. Так. Понятно. Окей. O bizga opani пополнение, давай. 1000 taga to'ldirib tashladik. To'xtanglar, o'qlab olaylik buni. Yana to'ldiramiz. To'xta. Пополнение qilib olaylik. Ana, buni ham o'qla. O'qlangan ekan. Yaxshi. Endi tekin bo'lsa lomit degan ekan akalar. Nima endi bu? Xo'p. Aha. Ёбаный. X2. Так, выбрать всё. Hech narsa yo'q ekan hozir. Так. A, bu voy, kerak emas narsalar solib qo'yadigan narsa ekan. Ketdik bu yerdan. Yur. Yurmaysanmi? Ha, bu yoqqa ekan. Eshikni och. Так. 26 metr bu yerga. Yaxshi. Hech kim yo'q bo'lsa bo'ldi, chiqib. Так. Используй дверь. O'ylanayman. Och, och, ot, ot, ot. Hasharingga to'g'rilanmayapti, akalar bu. Безопасность, короче, безопасный bo'ldik deyapti. Oppa, bu yoqda ham tozaladik. Loot qilamiz, поиск. Fragment zombi. Shart emas. Fragment kerak emas zombini, akalar. Так, mayitlarni ham loot qilib ketish kerak, akalar, ketmasak bo'lmaydi. Так, lotereyani bos. Так, buni ham bos. Так, bu ham bo'ladi. Xo'p. Bu nimaligini bilmay, lekin olaverish kerak. Kerak bo'lib qolishi mumkin. Oppa, mana bu lekin kerak narsa. Sening joning to'lami? Yaxshi. Bo'ldi, ketdik. Yugur. Och eshikni. Marras. Так, loot qil deyapti aytdim. Oppa, loot qilaverish kerak, akalar. Lotereya, o, level 5 sumka. Nima gap? Так. Aha. Signal бедствия, они, aha, xo'p. Oppa, квест завершен. 3-уровень. Oppa, ana ketdik endi. Yana ketaveramiz, akalar. Voy, kimdir bor ekan, ketdik. Yordam berish kerak. Kimdir otishma qilyapti endi. To'xta. Voy, Linda bo'lsa kerak shu. Voy, Linda o'ldiryapsanlar, ey. Ey, Linda emas ekan bu. Kim bu? Jane Stone. Aha, uf. Uf deyapti-yu bu. Hop. Hop. Я только здоровый зомби. Ha, hop. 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 Так. Квест завершен. Ketdik. Так, buni masalan, menimcha bu o'rtoqlardan bittasi Старый друг devdi, o'shanga hozir ko'ramiz endi. Bu yoqda kimlar bor? Zombilar ham o'ldirib tashlashdi. Так. Bu yerda nima bor ekan? Поиск. Hammasini olaverish kerak, akalar. Bolt, gaykalar bor ekan. Mashina ham haydaydi bunda, akalar. Zo'r bu. Выбрать всё, да. Давай. Ol. Voy, voy. Nima qilyapsan, marras? Jon to'llaydi. Xullas. Mana uni to'ldiradi, nima edi? Mana поиск qilaymi? Ol. Yaxshi. Yo'q, buni mashinami? Mashina, akalar. Yo'q, o'tirib bo'lmas ekan mashinaga. Так. Так, opana, lotereya. Buni ham поиск qilamiz. Buni ham olib qo'yamiz, kerak bo'ladi. Так. Ketdi og'alar. Nima gap? Tinchmisan? Ha, bo'lyapti, zo'r. Вот, пожалуйста, ol, ol. Так, aha, uf, uf. Og'riyapti ana uni qayerdir, qayerlaridir og'rib ketyapti, akalar. Так. Ha, nima deysan, ne? Sen Jane Stone'misan? Ha, mana, bo'ldi. Так, endichi ketdik, квест завершен, давай. 3 kishi bo'ldik, akalar, biz endi. Gruppavoy. Tepaga chiq. Tepada antenna bor o'xshaydi, akalar. Opana. I, zombi emasmi? Zombi ekan. Bu informatsiya qilamiz. O, karta. Amos degan joy ochildi, akalar. Так, yana bor ekan bu yerda kartalar. Bo'ladi. Так. Opanya. Bo'ldi. Короче, oppa, bu nima bu endi bu? Tasti bos deyapti. Запрос на спасение. Бесплатно. Bos. O'zi bos deyapti, nima qilay? Так. Ketdi, akalar, yana qayerqadir jo'natdi bizni. 70 metr nariga jo'natib yubordi, akalar. Hoppani. Charchab ketyapti. Och. Hop. Bu uyimiz ekan. Bu yerda o, mana bu yerda kerak emas narsani solib qo'yish kerak edi. Так, bizga kerak emas narsa bu yerda hozir level 5 sumka kerak emas. Bunday olib bu yoqqa qo'yib qo'ysak ham bo'ladimi? Yo'q. Magazin. Opanya. Sotsak bo'lar ekan. Xo'p, bizga hozir kerak emas narsa bu yerda mana bu nima bu? Ukol, ya ukol kerak. Bo'l, bo'l, qolgani kerak. Qolgani kerak, kerak. Так, nima gap, aka? Ha. Так, aha. Endi nima qilamiz? Doktorlar chaqiramiz. Och bu yerda. Использовать дверь. Zombilar bor ekan bu yerda. O'ldir, o'ldir. Voy, voy, mana cho'chitib yubording a. Kalla, kalla. Headshot motherfucker. Так. Mana buni поиск qil. Так, ovol. Ot tasha hammasini. Opa, nima deyapti bu? Ha, sen bilan gaplashish kerakmi? Bo'ldimi? Nima bak qilyapsan bu yerda? Nima qilish kerak bu yerda? Hop. Akalar, buni qo'shilib o'ynasa ham bo'ladi. Shuning uchun bemalol bosaverasizlar. Так, mayli, поиск qilamiz. Opa, lotereya. Sen bu yoqqa kelgin-da. To'xta, buni ham поиск qilamiz. Поиск qilmadik-da. Opa, no. Ha, ana endi gaplashyapti. Ha, ana. Ketdik. Может, верхняя передача. Так, ketdik. Betlar ham lut qilyapti. Lut qilib ketamiz. Voy, otma, bular. Qo'yib qo'yib, sekin yugursak ham bo'ladi. Kak. Voy, urar ekan qo'l bilan. O'qlab olamiz, kiramiz. Uy. Ha? Uy, maraz. Ot, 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 ot. Yegan ashing zaharmidi? Topsang ushoq gavharmidi? O'ldir, o'ldir, o'ldir. Yeb qolyapti marazlar. Lut qilib chiqyapti bu yerda ham. Duvay, aha. Bu yerda ham bo'laveradi. Tak. Buni-chi endi? Buni ham bo'laveradi. Opanya. 18 tak. Ey, otish bosilib ketaveryapti akalar. Ming maruzur. Tak. Oppa, nima o'tadigan joylargacha ko'rsatar ekan. Tezroq yugur, vela. Tak, hozir odam chiqib keladi, aytdini. Ana, zombi chiqib keladi. Ot. Yo'q bor. Yo'q qil raqibni. Jinnimi bu? Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. O'l. Hasharang oyog'imlar. Короче, lut qilib chiqyapti. Keyin meni oldimga kelasan deyapti. Tek. Mayli, mayli dedik biz ham, keyin nima deymiz? Bosh to'g'rimi akalar? Lut qilmang, tez boring deyapsizlar endi. Lut qilish kerak deb aytdi hozir. Ana u-ku endi. Ketdik. Ana endi chaqiryapti. Ana, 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 ana. Sakra. O'tib ketamiz ekan, aytdi sakrab, ey. Nima u aylantirib o'tkazyapti bizni? Nima deysan u? Gapir. Nima gaping bor? Есть. Ha, bo'ldi, hammasi bor. Уровень повышен bo'ladi. Yo'q, yo'q. O, navik, naviklar bor ekan. Naviklar ham bor ekan bu yerda. Узнать? Bu nima ekan? Так, изучение науки связанные с. Mana bunisiga qo'shamiz. Bunisi yaxshi ekan. Ha, hammasiga qo'shsak ham bo'lar ekan. O. Перезарядка tezlashar ekan. Uchta qo'shdik hozircha. Endi ikkisini bosamiz. Bu nima gap endi? Yanami? Endichi 53 metr nariga borish kerak ekan. Опа, давай. Давай, zombilar, kel. Kelaring yo'q. Kutib o'tiribman senlarni. Ey. To'rtinchi o'yin ekan. Ot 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 ot. Voy, otmay o'lgur. Yaxshi, безопасность обеспечена. Давай. Sakra. Chiqamiz. Так, loot qilamiz. Так, buni maqsadi, bu o'yinning maqsadi zombilardan tozalash va lootlarni topib yurish ekan, короче. Olaveradi, kerak narsani olaveramiz. Kerak emas narsalar ham bor, endi bilmayapman hozir. O'rganib, keyingi ikkinchi qismida ham chiqadi ekanlar buni. Так, ikkinchi qismi chiqsinmi aytmoqchi, uni ham kommentga yozib ketinglar, iltimos sizlardan. Так, opa. Nima bo'ldi? Место, которое стоит. Ochchi eshikni. Yo, bana zombilar ko'p ekan. Oy, ot. Qani uchinchimiz ey biz. Первое лицо bo'lganda zo'r bo'lardi lekin. Поиск. Ay, yo'q, kerak emas. Kerak emas, kerak emas. Qoch. Nima deyapti u? Ay, yo'q, mamitlar loot qilish kerak ekan. Место, которое стоит запомнить. Давай. Давай. Aha, bo'ladi. Pastdagisini ham. Hammasini qilib chiqamiz akalar. Lotereya. Поиск. Voy, bu yerdan avtomat chiqishi mumkin. Avtomat chiqib qolishi mumkin. Tak. Bo'ladi, buni olamiz. Hammasini tekshirdik. Buni ham ol. Bu tak mana. Bu nima bu? Bu nima deyapti akalar? Ot buni. Ha, zombi kelish kerak hali. Ana, endi to'g'rilandi. Ey o'la. Hoppana mana akalar 5-o'yin bo'ldi, ko'rdinglar mana shu yerda to'xtataman. Nega desalaring, keyingi qismiga telefon ham qisib ketdi. Keyingi qismi chiqishi uchun like bosib qo'yinglar akalar va kommentda bitta tochka qoldirsanglar ham keyingi qismini chiqaraman akalar. Sizlar bilan har doimgidek o'sha kanal Mirzo Gaming bo'ldik. Tak. Joningiz sog' bo'lsin do'stlar, короче. Sog' bo'lasizlar akalar. Katta rahmat.